To'yib nafas. Negadir bu shahar men uchun go'yo qafas. Uylar quriladi, hammada hoyu havas, lekin tabiatimizni ishlari joyida emas. Shu kunlarda ololmayapman to'yib nafas. Gapirsam, o'rtoqlarim deydi menga qo'yinda. Boshqalar biz bilmaymiz, bu bizni bo'yinda emas. Ko'zingni ochchi inson, biz o'yinda emas. Hamma narsa kerak tez va tayyor. Ba'zilar maqsad yo'lida bez va ayyoru. Bu uylarda markazgacha tezda va yorug'. Inson nafsidan bezdi sayyora. Ko'chalarni ko'pi changga botdi. Oq bo'lgan narsalar kul rangga o'tdi. Insof shunchalik arzon narsa bo'lib ketdiki, izlab ko'rish kerak, topilar yangi botda. Yurib qo'yasizlar u Teslada, lekin katta daraxtlar kesiladi nega? Chiroyli yangi binolarni ko'rganda kimdir bugun shuni esladimikan? Tabiatni bugun o'yladi kim?